Videoni boshlashdan oldin sizdan like bo'lishini kutib qolamiz. O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi ko'tarildi. Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. O'zbekiston va Rossiyaning eng tezkor va muhim yangiliklarini birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, hozirroq kanalimizga obuna bo'lib sizdan bir dona like tugmachasini bosib qo'yishingizni so'raymiz. Markaziy bank 9-dekabrdan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 12.49 so'mga ko'tarilib, 10782 so'mni tashkil qildi. Yevro 7.49 so'mga pastlab, 12159 so'm bo'ldi. Bundan avval dollarning rasmiy kursi 5.56 so'mga pastlab, 10769 so'mni tashkil qilgandi. O'zbekistonda dollarning kursi 2022 yilda 11300 so'mgacha ko'tarilishi mumkin.